Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala habibina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Aziz kadırdanlar. Barçalarımızını, tutuyetken ruzalarımızını Allah Teala dergahıda kabul kılsın. Bu ülken ibadetke bizlerini müyesser kılgen Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdü sanalar olsun. Nabi Muhterem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin şefaatlerinden barçamızını Allah Teala bahramand kılsın. İnşallah Ramazan-ı Şerif'ni uluğ keçelerde siz kadirdan azizler bilen didarlaşıp durupmiz. Bu menzilde Kur'an-ı Kerim'in hatimi tüketilgen ve Ramazan-ı Şerif'nin kadir keçesi berkitilgenligi doğrusundagi haberlerge başarat olarak bu şekilçelerinin ayrımları da yığılıp durup biz Allah Teala barçalarımızını kadrinin kadriden, fazleden uzun nasibadar kılsın. Allah Subhanahu ve Teala Ramazan-ı Şerif'nin ruzasını uzunin rahmeti, mağfireti ve bütün insaniyetke keyin nimet olarak farz kılgen. Bu nimetini kabul kılgenlerge cennetini ham vaada kılgen. Bu nimetten yüz ögürgenlerini mahrumlar deb atagan. Ramazon-ı Şerif, roza ibadeti, Allah Subhanahu ve Taala'nın katta bir vazifeni bendelerge yüklegen ve o bendeler bunu kabul kılışligi bilen hursan boladigan ibadet. Çünkü hadisi kudusi'de barcha insan, benim bendemnin barcha kılgen ibadetleri özü uçun, illa roza men uçun degen. Roza tutgan odamning savobini Alloh subhanahu va taolo o'zi beradi. Mana shu yuzdan biz alhamdulillahi robbil alamin deyishimiz kerak. Rozaga yetib keldik, buni tutyapmiz. Mana hozir 3dan 2si ketdi endi. Tutgan ham bir xil, tutmagan ham bir xil, 10 kun o'tib o'tmasdan tugaydi bu roza. Yanagi yilga kim bor, kim yo'q. Bunga musharraf bo'ldik, muyassar bo'ldik, tutdikmi? Juda katta xursandchilik. Chunki Nabi aleyhissalatu vesselamdan sahih rivoyatda haber var. Aytadılar ki rozador uchun ikkita xursandchilik bor. İkkita xursandchilik bor. Bittasi iftorlik paytida, ikkinchisi jannatda deganlar. İnsan iftorlik paytida qorni och qolib, suvga yetishgani uchun, ovqatga yetishgani uchun xursand bo'lmaydi. Xursandchilik u ham bordir-da, lekin asl xursandchilik emas. Asl insonni ichidan quvonib, xursand bo'ladigan narsa Allah buyurgan vazifeni adog'iga yetkaza oganligidan xursand bo'ladi. Bu eng katta xursandchilik. Buni o'rnini bosadigan hiç narsa yok. Oddiy otangiz bir iş buyursa, qoyil maqom qilib qo'ysangiz, otangiz xursand bo'lsa, qanaqa xursand bo'lasiz? Robbingiz buyurgan ishni adog'iga yetkazar ekansiz, iftor arafasida mana shu xursandchilik insonni qamrab oladi. Bu xushxabar. Ana shu xursandchilikni mana shu saviyada, shu ruhiyatda his qilgan odamga inshaalloh ikkinchi xursandchilikni ham bashorati bor. Jannat xursandchiligi. Qiyomat kunida barcha insoniyatning ko'zining o'ngida sizni o'rnidan turg'azib Alloh taolo kir roza tutgan bandam jannatga deydi. Hamma havas qilib qarab o'tiradi bu roza tutgan ekan bu deydi. Bu katta xursandchilik. Alloh taolo unga ham yetkazsin. Roza oyi to'g'risida biz taravih namozlarida o'rtalarida o'qiydi ba'zi qorilarimiz. Imom Bayhaqi Shu'abul Imonda keltirgan Salmon Forsiy radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan bir hadis bor. Avvaluhu rahma, avsatuhu mag'fira, oxiruhu itqum minan nar jumlasini o'qiymiz. Lekin ulamolar bu hadisni o'ta zaif deyishgan. O'ta zaif degani hukm olarak olib bo'lmaydi. Nimaga? Chunki bu hadisda keltirilgan matn boshqa sahih rivoyatlarga ma'nosi teskari. To'g'ri kelmay qoladi. Nimaga? Ramazonning 10 kunigina rahmat, o'rtasi 10 kunigina mag'firat, oxirgi 10 kunigina aytqum minan nar jahannamdan ozodlik emas. Ramazonning hammasi rahmat, hammasi mag'firat, hammasida jahannamdan ozod bo'ladigan zumralar bor. Sahih boshqa muslimning rivoyatida, boshqa sahih rivoyatlarda bu Allohning rahmatini chegaralab qo'yishlikka dalolat qilgani uchun bu hadisni zaif deyishgan.
Endi odatda buni tarovihlarda o'qiladi da, o'qilishligi bilan birga biz ma'nosini to'g'ri tushunib qo'yishimiz kerak. Ramazonning 30 kuni hammasi rahmat birodarlar. Ham shu 30 kun ham mag'firat va ham shu 30 kunda jahannamdan ozod bo'lish bor. Alloh taolo barcha yaqinlarimizni, o'zimizni ham jahannamdan ozod qilsin. Ramazon ro'zasining farz bo'lish sabablari ko'p gapirilgan, ko'p aytilgan va ko'p takrorlanishlikka baribir ehtiyojimiz bor. Insonning esdan chiqarishligi mavjud, baribir esga solib turish kerak, chunki Ramazon ro'zasi bilan va Ramazon ro'zasi Qur'on xatmlari bilan va Ramazon ro'zasi ilmiy suhbatlar bilan zinatlanadi. Bu bizga har doim g'animat hosil qiladi. Jamg'arma yig'iladi bu oyda. Bu jamg'armani albatta takror-takror eslatishlikda foyda bor. Ramazon sharifning ro'zasi farz qilinishligini Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ko'p takrorladi. Aytdi. Ya'ni sizlardan oldingilarga farz qilinganidek sizlarga ham farz qilindi, shoyat taqvodor bo'lsanglar dedi. Ramazon ro'zasini tutishdan ko'zlangan maqsad inson bilan Alloh o'rtasidagi taqvo vositasini tiklash, taqvo aloqasini tiklash. Chunki taqvo bo'lmasa ish bo'lmaydi. Insonning payg'ambar alayhisolatu vasallam inna fil jasadi lamudghatan idza saloha salohal jasadu kullu va idza fasadat fasadal jasadu kullu ala va hiyal qalb dedilar. Insonning jasadida bir parcha go'sh bor. O'sha go'sh sog'lom bo'lsa, butun jasad sog'lom bo'ladi. O'sha go'sh buzilsa, butun jasad buziladi. Ogoh bo'ling, u qalb dedilar. Qalb nima bilan sog'lom bo'ladi? Taqvo bilan. Taqvoni qanday hosil qilamiz? Alloh taolo ro'zani farz qilishlikdan ko'zlagan maqsad taqvo deyapti. Taqvo ro'zani eng katta vasilalaridan, eng katta ya'ni g'animatlaridan, xirmonlardan hisoblanadi. Inson bir oy mobaynida taqvo malakasini hosil qilar ekan, keyingi yil Ramazonga qadar uni tamomila hayotiga shu ta'sir qiladi. Shu foyda beradi. Masalan, boshqa ibodatlarda baribir insonning qalbidan nimadir o'tadi. Amalimizni 100% ixlos bilan qilyapmiz deya olmaymiz. Lekin ro'zada baribir ixlos sezilib turadi. Nimaga? Ro'zani tutgan odam chanqaydimi, och qoladimi, hech kim yo'q joyda hech narsa yeya olmaydi. Hech kim ko'rmayapti. Uyda hech kim yo'q. Bir qultum suvni ichib oldi. Nima qiladi? Ro'za ochiladi. O'zi bildi, Alloh bildi. Ko'chaga chiqsa ro'zador, hech kim bilgani yo'q. Lekin qilmaydi shuni. Nimaga? Chunki ro'zadan ko'zlangan maqsad taqvo. Allohning oyatidan asl ro'zaning ruhiyatini chiqarib oladigan bo'lsak, ro'zaning maqsadini ko'radigan bo'lsak, Alloh meni ko'rib turibdi degan malakani hosil qilish. Agar har amalimizda Alloh meni ko'rib turibdi deylikchi, bizdan jinoyat sodir bo'ladimi? Yo'q. Yolg'on gapirmaysiz, birovning haqqini yemaysiz. Ba'zilar hozir savol berdi-da bu yoqqa kirganimcha. Masalan, ba'zi kasb hunarlar bormish, hozir yemchilik bilan shug'ullanyapti ekan ko'pchilik. Arzon narsani qimmat narsa aralashtiryapman deb sotib olyapti deydi ba'zilar, misol uchun. Yolg'on gapirish shariatda joiz emas. Buni joiz emasligini ro'za tutgan odam his qilish kerak. Chunki Alloh ko'rib turibdi. Og'zini ochib yorish joiz emasmidi? Birovning haqqini yeb qo'yish undan chandon joiz emas. Ro'zani bilib bo'lmaydi, xato kamchiligini Alloh kechib yorishi mumkin. Birovning haqqini kechmaydi. Kechmaydi, shahid bo'lsangiz ham kechmaydi. Alloh yo'lida jihodga chiqib shahid bo'lgan odamni ham qarzini, birovni yegan haqqini kechmaydi Alloh taolo. Shahidning hamma gunohi kechiriladi degan hadis Alloh bilan banda o'rtasidagi gunohni kechiradi. Bandaning gunohini kechmaydi. Ro'zaning ruhiyatida inson taqvodor bo'lish kerak. Taqvodorni ham ko'p gapiraverganimiz uchun ma'nosini odamlar biroz eskicha ma'no deb tushunib qoldi. Bir paytlar hamma narsaga taqvoni qo'shadigan bo'lib qoldi. Taqvo somsa deb qo'yadimikin, taqvo osh deb qo'yadimikin, oshi taqvodor bo'lmaydi. Osh halol bo'ladi, somsani haloli bo'ladi, tozasi bo'ladi. U taqvo insonning qalbidagi narsa. U birovga
taşkarıya nom koyadigan narsa emas. Undan foydalanib bo'lmaydi. Va hech bitta inson odamning taqvodor ekanligiga 100% garantiya bera olmaydi. Taqvo Alloh bilan banda o'rtasidagi sir. Alloh biladi kimning taqvodorligini. Shuning uchun wala tuzakku anfusakum o'zingizlarni o'zingizlar oqlayvermanglar. Vallohu a'lamu biman ittaqo kim taqvodorligini Alloh biladi deydi. Tashqariga aytib bo'lmaydi, chiqarib bo'lmaydi, men taqvodorman deb bo'lmaydi. Odamlarga o'zini taqvodorligini reklama qilib bo'lmaydi. Alloh biladi uni. Zohirida juda taqvodor suratni kiyinib olib munofiqlik qilishi mumkin. Haddan ziyod ibodatda mustahkam ko'rinib, aslida xavorij bo'lishi mumkin. Ahli bid'at bo'lishi mumkin, uni biz bilmaymiz. Shuning uchun ro'zadan asl ko'zlangan maqsad Alloh subhanahu va taolo haqiqiy taqvoni hosil qilishlik uchun imkon beryapti. 30 kun bu tajribani boshidan o'tkazgan odam keyin buni odatlanadi. Odamlarning gap-so'zi qiziq bo'lmay qoladi. Maqtasa havolanib ketmaydigan bo'lasiz. Yomonlasa to'g'ri qilayotgan ishingizdan ko'nglingiz sovumaydi. Nima? Nimaga? Chunki sizni Alloh ko'rib turibdi. Qilayotgan ishingizning asl bahosini Alloh beradi. Ro'zaning katta maqsadlaridan bittasi shu. Ulamolar aytadi, ro'zaning asl samarasi ro'zaning ichida bilinmaydi. Hamma ro'za tutyapti-da, kelyapti, tarovatga qatnayapti. 5 vaqt namozga buncha jamoat bo'lmasa kerak. Ramazondan tashqarida. Lekin Ramazon keldi, odamlar yig'ilib Allohni eslab qoladi. Ha, mana shu ro'zaning ta'siri endi ro'zadan keyin ham ko'rinish kerak. Jamoat imomni atrofida halol haromga e'tibor beradigan, kasb hunarga e'tibor qaratadigan odamga aylanish kerak. Ro'zaning asl maqsadi shu. Men ko'p qaytardim, salaflar aytardi. Ro'za tugashi bilan 6 oy Allohim shu ro'zamni qabul qil deb duo qilardi salaflar. 6 oy. Shu tutgan ro'zamizni qabul qil. Shu qabul bo'lsa nima bo'ladi? Ro'zador odamning hayoti o'zgaradi. Yolg'on gapirmaydi. Birovning haqqini yemaydi. Nomahramga ko'z olaytirmaydi. Kechqurunda begona qizga SMS yozmaydi. Ro'zador. Chunki ro'za tutgan, Alloh qabul qilgin deb duo qilyapti. Qabul qilmagan bo'lsa, unda bunga bemalol. Alloh ko'rib turibdi degan zotan malika yo'q unda. Hosil bo'lgani yo'q. Faqat qorni och bo'ldi, chanqada o'tib ketdi. Nabiy alayhi salatu vasallam aytibdilarki, bir inson yomon gapdan, yolg'on gapdan, haqoratdan, behuda ishlardan o'zini saqlamasa, uning tutgan ro'zasidan ochlik va chanqoqlikdan boshqa hech narsa yo'q unga dedilar. 6 oy bekorga duo qilmagan salaflar, Allohim qabul qilgin, Allohim qabul qilgin. 6 oydan keyin Allohim endigi Ramazonga yetkazgin deb duo qilishar ekan. Keyingi 6 oyga. Chunki Ramazonning mana shunaqangi maqsadi, ma'nosi bor, mohiyati bor. Biz quruq ibodatni roza, namoz, zakot, haj degan quruq zohiriga aldanib qolmasligimiz kerak. Hamma ibodatning ostida maqsadi bor. Alloh subhanahu va taolo bizlar uchun eng katta manfaatli imkoniyatlarni bizga farz qilib bergan. Allohning rahmatiga, mag'firatiga, Alloh bilan o'rtamizdagi taqvo munosabatiga eng katta imkoniyat bu roza. Shuning uchun roza tutgan odam rozaning asl mohiyatiga e'tibor berish kerak. Ha, boshlanishi yemoq, ichmoq, er-xotin munosabatdan saqlanish. Rozaning farzi bu. Saqlanishimiz kerak. Rozani nimadandir o'zimizni tiya olishligimizni isbotlashimiz kerak. Undan o'zimizni tiya oldikmi? Eploladik, to'g'rimi? Endi qo'shish kerak shunga. Yolg'ondan, behuda gapdan o'zimizni tiyishimiz kerak. Yolg'on, behuda gap nima degani desa, na dunyoga na oxiratga foydasi yo'q gap. Na dunyoga na oxiratga foydasi yo'q gapni gaplashib o'tursangiz, ya'ni tilloga topib bo'lmaydigan vaqtni isrof qilyapgan bo'lasiz. Behuda gap, behuda, hech qanday foydasi yo'q. Masalan, ikkita futbolistni futbolini gaplashib o'tiradi. Foydasi yo'q. Vaqtingiz ketyapti. Bulardan ham saqlanishni bilish kerak, saqlanishlikni. Nimaga saqlana oldi-ku? Butun kun bo'yi hech narsa yemasdan yura oldi-ku?
Demek yalgan gapira almasdan yura alışımız gerek indi. Gıybet kılmasdan yura alışımız gerek. Buralının hakkını yiyişten saklana alışımız gerek. Saklana aldı ki. Demek bana şu maksatlar için Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ dedi. İndi siz takvadar bulsayız, Kur'an-ı Kerim'ni açın da körün. Takva egelerine dünyada hem katta yutuklar var, dünyada. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَخْتَسِبِ وَمَنْ يَتَّوَكَّلْ عَلَى اللّٰهُ وَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah'tan takva kılsa Allah onge çıkıp ketedigen eşiklerini korsatadı. Mahraç korsatadı. Tupki kırıp kalmıyorsunuz. Batkaka batıp kalmıyorsunuz. Takva kılsanız yukarıda etken Ramazan'ın asıl maksadından özünüzge takva cemgarmasını hazırlayıp alsanız dünyada tupki kırıp kalmıyorsunuz. Her kanday vaziyette Allah labbey deyip sizge yol korsatadı. Çünkü takva var sizde. Allah'ını korup dururken de ibadet kılıyapsız. Allah'a hitap kılgenizde ruhba ruhingizden çıkadı Allah Ta'ala. Hacge ketedi gellerge eytedi Allah Ta'ala. Fetezavvadu fe inne hayra zed ettekva deydi. Yolga hazırlık görünler. Hacge baradigen adam ne bakıladı? Karzı havalasını üzedi. Razı rızalıgını aladı. Yol uçun kim keçek, azok avukat, su içimlik hamasını aladı. Mine degen narsasiga minadi. Tayyorgarlik qiladi. Tayyorgarliksiz chiqib olmaydi hajga. Alloh taolo ularga tayyorgarlik qilgin deyapti. Lekin eng zo'r tayyorgarlik taqvo deyapti. Ya'ni meni esdan chiqarma deyapti. Allohga taqvoni albatta olish kerak. Ko'chaga chiqarkan, safarga yurarkan, ko'pchilik safarda ham bizni eshityapti, odamlar bor-da. Safarda ham eng katta jamg'arma, eng katta qurol taqvo birodarlar. Allah'a takva kılarken biz Allah Ta'ala bizge yolunu korsatadı. Allah Ta'ala libas hakkı da gepiradı, libas. Sizlerge avratinlerini yapadigen libas nazıl kıldık deydi. Biz kiygen kiyimlerimizni fakat biz insan zatı kiyedi. Başka bir arta mahlukatta özü tikip biçip kiyim yok. O şey bazı alımlar da etken, eğer kiyimsiz yürüyüş medeniyet bugendeydi, maymunlar en medeniyetli hayvan olardı. Yalan mı şöyledir Allah'a mesela? Kiyiniş medeniyet. Kiyiniş medeniyeti. Uşan güç ne kadar değil. Hiç yerde kurgan mısınlar? Yiçiniş medeniyeti de kendine. Yok, yiçiniş medeniyet hesaplanmıyordu. O medeniyetsizlik hesaplanadı. Yani şu kiyimini eterken Allah Ta'ala وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَٰلِكَ خَيْرٍ degen. Kiyimler içinde takva degen libas var. O en zoru degen. اِذَا اكْتَسَ الْمَرْءُ لِبَاسَ التَّقْوَى فَكُلُّ لِبَاسٍ يَرْتَدِيهِ جَمِيلُ. Eğer kişi takva libasını kiyim olsa, kiyin onge her kandayın kiyim yaraşa vurar. Eğer takva libasını kiyimese, kımmetbaha kiyimini kiyibem köçede ağzı şalaklık kılıp, ahlaksızlık kıptırsa kiygen kiyimi onu güzel korsatmaydı. Onu hunuk korsatadı. Takva libası bulsa, kapını kiyip olsaydım adamlar sizge havas kıla uğradı. Demek ki birinci uğrunda en yakışı kiyim takva libası. Allah subhanahu ve ta'ala takva bilen ziynetlengen adamlarge dünyadan utiyetken payitdeki neticeni hem yutuğunu vadakigen. Vel aqibatu littakva degen. Akıbetteki yutuk takvadarlar degen. İnne lil muttaqina mafaza. Takvadarlar uçun akıbette galebe degen. Galebenin kaçan galebe bilinedi? Mesela bir musabaka bulsa musabakanın ahırıda bilinedi galebe. Başladı hem Leyla'yı uçup geçişe karattıra uğradı. Zor ketti diyor. Kayıt kilişe karış gerek bunu. Akıbette takvadar yutadı. Başkası yutmaydı. Sizi kuzeyizi ongide her türlü güzel surette korunup özüden çıraylı bir suret yasayetkenlerge işanmayın. Takva bulmasa akıbeti harap. Vel akıbetu lil muttaqin. Akıbet takvadarlar üçündür. Akıbetteki her işinin akıbetini karaysız
taqvodorlarni yutug'ini ko'rasiz. Dunyodan o'tgandan keyin jannatga kiradiganlar uchun ham Alloh subhanahu va taolo o'sha jannatiylarning birinchi safdagi sifatini taqvodorlar degan. Innal muttaqina mafaza hadaiqa va a'naba. Taqvodorlar uchun katta yutuq bor, katta-katta bog'lar, uzumzorlar bor. Innal muttaqina fi jannati va uyun. Taqvodorlar uchun jannatlar, jannatin, bitta jannat emas, taqvodorlar uchun jannatlar beriladi. Va uyun bog'larda, buloqlar ustida, chashmalarda bo'ladilar. Taqvosiz hech narsa bo'lmaydi. Demak, biz hozir qo'lga kiritishimiz mumkin bo'lgan bir oylik malaka, bir oylik tutgan ro'zamizdan nimalarni qo'lga kiritishimiz mumkin? Dunyoda katta zafarlarni, oqibatda katta g'alabalarni, dunyodan o'tishlikdagi katta zafarni va qiyomatda ulkan jannatlarni qo'lga kiritishimiz mumkin. Buni g'animatini bilishimiz kerak. Buni oz qoldi bu yog'i. Ramazon sharifning oxirgi 10 kunligi. Qadr kechasi berkitilgan 10 kunlik. Bir kechani o'zida 83 yillik, ya'ni 1000 oylik qabul bo'lgan ibodatdan ustun kecha bo'ladi bu kecha. Oddiy kecha emas. 1000 oy to'xtamasdan qilingan ibodat qabul bo'lgan Allohning nazdida. O'tgan qavmlarda shunaqa odamlar bo'lgan. 1000 oy to'xtamay ibodat qilgan. O'shaning qabul bo'lgan ibodatidan Qadr kechasidagi bir kecha bizning bedorligimiz ustun turadi. Laylatul Qadr khayrun min alf shahr. Qadr kechasi 1000 oydan afzal. O'sha yuqorida ibodati qabul qilingan oydan afzal. Alloh subhanahu va taolo tutayotgan ro'zalarimizdan asl maqsadni, mohiyatni bizga nasib qilsin, taqvo hosil qilib olishligimizga tavfiq bersin. Yoshlarga ko'p imkoniyat, hozirgi kunlarda yaxshiliklarga ko'p harakat qilish kerak. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Ramazon kirishi bilan shaytonlar qulflanadi deganlar, zanjir band qilinadi deganlar. Hadisning ko'p sharhi bor-da, umumiy ma'noda hamma tushunadigan tilda zanjir band qilinadi degan gapni tushunsak, barcha ittifoq qilyapti. Ramazon kirishi bilan jinoyatlar kamayar ekan butun dunyoda. Masalan, deylik, bir rayonda 10 ta o'g'irlik bo'layotgan bo'lsa, Ramazon kirishi bilan 5 dan 6 taga tushib qolar ekan. Undan ham pasayib ketar ekan. Zotan bu o'sha shaytonni qulflanganligiga dalil. Qolgan 4 tasi nimaga unda qilyapti desa, u 4 ta shaytondan ham yomonda. O'zi shaytonga dars beradiganlar ular. O'shaning uchun unaqalar bo'ladi, odamlarning ichida unaqasi bo'ladi. Lekin mana shundan foydalanib yoshlar ibodatga ko'p g'ayrat qiladigan, ibodat deganda yuqorida aytganimizdek faqat quruq zohirdagi ibodat emas. Ota-onaga yaxshilik qilish ibodat, qo'ni-qo'shnilarni holdan xabar olish ibodat, ko'chani tekislab qo'yish ibodat, daraxt ekish ibodat. Ibodat deganda insoniyatga manfaat tegadigan hamma narsaga ibodat deyiladi. Bu katta-katta zohir ibodatlar o'sha asl inson o'laroq qilishimiz kerak bo'lgan xizmatlarning bu mezonlari, tarozidagi toshlari xolos bu. Bizga o'lchov beradi xolos bu. Lekin asl maqsadimiz ko'chaga chiqqanimizda, masjiddagi jamoatning samarasi ko'chaga chiqib bozorga kirganimizda bilinadi. Haqiqatda shu jamoatga kelib ibodat qabul bo'ldimi yo'q? Namozimizning qabul bo'lgan yo'qligi hayotimiz hayotga qadam qo'yganimizda bilinadi. Hajimizning ibodati qabul bo'ldi yo'qligi hajdan qaytganimizda bilinadi. Qaytib odamlar bilan muomala qilishni boshlaganda keyin bilinadi. Bu odamni haji qabul bo'pti. Namozni o'qib chiqsak, roza tugagandan keyin bilinadi bizga rozaning samarasi ta'sir qildimi yo'qmi. Chunki Qur'on nima degan? Innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullohi akbar. Vallohu ya'lamu ma tasna'un. Albatta namoz egasini munkar va fahsh ishlardan qaytaradi, tanha, nahiy qiladi, qaytaradi. Va Allohning zikr qilishlikdagi eng katta zikr shu. Namoz eng katta zikr. Allohni doim eslab turadigan
ölçüyor. Allah ne kılıyetken izi yakışı biledi. Adamların gepliğe kulak salmayın. Zaten doğru yolda mısınız? Ahli ilmi gepliğe kulak salın. Zaten doğru yolda mısınız? Tecrübeli atahallarının, tecrübeli insanların gepliğe kulak salın. Etraftaki balların, etraftaki sizge hasat kıladığın adamların gepliğe kulak salmayın. Çünkü hasat göğünün gepi sizni işinizni belgilemeydi. Zaten kündaş hiç kaçan kündaşını yakışılamayın. Talak kılıngan hatının güvahlığı erge nisbeten alınmaydı. Sizi yanınızda turgan, sizge hasat kılıyetken adam talak kılıngan hatın yok şeydi. Uzu bir işini kımaydı, lakin sizi yamallaydı. Onun güvahlığını şeriat almaydı. Demek ki alemi var onu. Uzu kılalmayıptı da sizge hasat kılıyetti. Şunun için aldınge karab yürüyüş gerek. Demek ki şeriatinin közlegen ibadetlerden maksatları şu zihniyetini bizge beradi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni to'g'ri yo'lda bar davom qilsin. Ozgina savol-javoblar ham qilamiz inshaalloh. Xo'p. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum ustoz. Alloh taolo hisobiga shukr etgan. Butun dunyo musulmonlarining kelajak kutayotgan payg'ambar alayhissalom hadislarida ta'kidlangan katta jang marhamatul kubro haqida. Falomga tizzalariga tegizdi. Qo'llarini sollariga qo'ydi. Mana shu rivoyat sahih rivoyatda dars olishlik uchun ustozni oldida cho'kkalab o'tirish kerak desa ba'zilar nima dedi? Bu dedi bid'at deb qo'yadi. Voy, qanaqa bid'at? Mana ta'lim. Shu hadisda turibdi. Keyin aytdilar, "Akhbirni anil islam" dedilar. Payg'ambar alayhissalomga islomdan xabar bering dedilar. Payg'ambar alayhissalom islomni 5 ta ruknini aytdilar. Allohga iymon shahodat kalimasini aytish, bir kunda 5 vaqt namoz o'qish, Ramazon roza tutish, zakot va hajni aytdilar. Shunda sadaqta dedi. Odatda bunaqa narsa ko'rilmagan. Payg'ambarning oldiga kelib bir kishi savol berib, javobini olgandan keyin to'g'ri gapirding demagan. Sahobalar bu gapni eshitib hayron bo'lishdi. Qanaqasiga Rasulullohga bir odam savol beradi, javob bersa to'g'ri aytding deydi. Dars beryapti Rasulullohga-da. O'zlari muallim. Boshqa odam dars beryapti, hayron bo'lishdi. Keyin İmandan soradı, imanla eti verdiler. İhsandan soradı, ihsanla eti verdiler. Keyin kıyamet saati alametlerini soradılar. Hadisinin meneşin noktası, savolga alakadar caydı. Hadisinin meneşin noktası, kıyamet kaçan deyip soradı. Mete saati dedi. Yani kıyamet kaçan degende Peygamber aleyhisselam soruvçu, soruvçudan köre alınmaz bu meselede. Bilmeyim ben dediler, sana bilmiysen bunu dediler. Unda menga amaratuha dedi, yani alametlerini eytin dedi. Demek Müslüman birodarlarımız hammasi kıyametnin alametleri doğrusu da imkan kadar haberdar bop bu işi kerek eken. Sağol birgen birodarımız şunu soru yaptılar. Uşa Melhametül Kubra namı bilen meşgul bulgen kıyamet alametlerden bittesi bu. Katta ceng buluşluğu. Peygamber aleyhisselam uşa hadiste ikide üçte alamette ettiler. Bittesi وَاِنْ تَرَى الْخُفَاتَ الْعُرَاتَ يَتَتَاوَلُونَ فِي الْبُنِيَنِ dediler. Yalangayak, yalangaç, yalangayak kembegal adamlarını belen bina kuruştaki musabakasını koresen, kıyamet alamadı dediler. Üyleri kim özerge binanı kuruşlik kıyamet alamadıyken. Nima uchun bunaqa deganlar desa, buni tagida ma'no bor birodarlar. Katta bino qurish joiz emasmi degan gap yo'q. Buni olmaydi, zohirda bunaqa gap yo'q. Payg'ambarimiz cho'pon, yalangoyoq odamni bino qurish haqida gapiryaptilar. Cho'pon nima qiladi? Cho'pon bir vodiyga qo'ylarini olib kelsa, o'sha vodiyda qo'ylar o'tni yeb o'g'inga qadar chayla quradi o'ziga. O'tga villa qurmaydiki. Tez ketadi, qo'y yeb bo'lgandan keyin o't yo'q, bu yerda turishga maqsad yo'q. Ketadi narga tomonga. Siz bilan biz ham cho'ponga o'xshaymiz aslida. Hozir maqsadimiz, ajalimiz kelgandan keyin ketamiz. Quriyotgan narsalarimiz qolib ketadi. Agar niyatimiz solih bo'lsa, yaxshi insonlarga xizmat qilsin deb qursangiz, savob olaverasiz, tamam. Lekin unaqa musobaqalashib binolarni kim o'zariga qurish boshlanib ketsa, asl maqsaddan chalg'iydi odam. Ketishni esdan chiqarib qo'yadi. O'shani aytibdilar qiyomat alomatlaridan.
Keyin va antalidal amatu rabbataha deganlar. Keyin bir cho'ri o'zini xo'jayinini tug'ishligi ham qiyomat alomatlaridan. Bu nima degani? Bolalar onasiga buyruq qilishni boshlaydi. U paytda unaqa odat yo'q ekanda, hozir bu odatsiz xonadon yo'q menimcha. Ertalab choy qilib bergan onasi, kechqurun ovqatini qilib bergan onasi, kiyimini yuvib bergan onasi, hammasiga onasini xizmat qildiryapti odamlar. Bu qiyomat alomati. Xuddi cho'riga muomala qilgandek onasiga muomala qiladigan bolalar dunyoga keladi. Qiyomat alomati bu. Ehtiyot bo'lish kerak. Keyin qiyomat alomatiga aloqador alohida hadislar aytdilar. Qiyomatning kattalari bor, kichiklari bor, kichiklari hammasi bu bo'ldi. Kichik alomatlar haqidagi rivoyatlarni hammasini ulamolar bular bo'lib bo'ldi. Endi navbat katta alomatlarga degan. Katta alomatlardan bittasi Imom Mahdiyning chiqishlari. Imom Mahdiy chiqadi. U kishi Shom o'lkalaridan chiqadi. Ismi Muhammad bo'ladi. Dadasining ismi Abdulloh bo'ladi. 40 yoshga qadar o'zining Mahdiy ekanligini o'zi ham bilmaydi. 40 yoshda Mahdiyligi ma'lum bo'ladi unga. Va u chiqqandan keyin Dajjol zohir bo'ladi. Dajjol. Barcha payg'ambarlar Dajjoldan ogohlantirgan ummatini, qavmini. Payg'ambar alayhissalom ham aytganlar, Dajjol agar men borligimda chiqsa, o'zim hal qilaman deganlar. Agar men yo'qligimda chiqsa, sizlarning holinglar qanday bo'larkin, tashvishdaman deganlar. Dajjol juda ham qattiq fitna keltiradi. Juda ham katta fitna keltiradi. Shuning uchun e'tiqod mustahkam bo'lishligi shart. Ozgina narsaga qalqib qolmaslik kerak. Bittasi tush ko'ribdi, shu tushni hamma bir-biriga tarqatib yuribdi. E'tiqod mustahkam bo'lishligi tushga bog'liq bo'lmaydi. Ertasi ertaga bittasi tush ko'rib turib, falon narsa bo'pti desa, namozni o'qimasa o'qmaslik kerak. Ozgina ishiga muammo bo'lib qolsa, folbinga boradi. Mana shunaqangi e'tiqodi zaif odamlarni deyarli hammasini Dajjol yo'ldan ozdiradi. Chunki Dajjolga berilgan imkoniyat mahluqotlar ichida birortasiga berilmagan. Osmonga qarab bulut paydo bo'ldi deydi, bulut paydo qiladi. Yomg'ir yog' deydi, yog'diradi. Daraxtga o's deydi, o'stiradi. Meva sol deydi, soldiradi. Bir odamni kallasini olib tashab o'ldiradi. Qaytadan kallaga aytdi, joyiga chiq deydi, chiqadi, tiriltiradi qaytadan. Odamlarni ko'zini o'ngidi. Bu ishni qilgandan keyin payg'ambarman deydi, keyin men xudoman deydi. Unga ergashadi odamlar. Ergashgandachi juda ko'pchilik ergashadi. Ozgina odam Madina Munavvaraga zo'rg'a sig'adigan darajadagi odam o'sha yerda qoladi, berkinib. Yengilish arafasiga kelgan paytida val aqibatu littaqva taqvodorlarga baribir Alloh g'alabani beradi, Iso alayhissalom nozil bo'ladi. Iso alayhissalom va Dajjolni o'ldiradi. Iso alayhissalomni tirik ekanliklari to'g'risida Qur'oni Karimda sarohatan oyatlar bor. Va ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allohu ilayhi. Isoni o'ldira olishgani yo'q, balki uni tirik holda Alloh osmonga ko'tardi. Tirik holda degani o'sha bal kalimasining tagida bor. Meni bahsimni ko'pchilik eshitganda, men bu joyda aytib ketyapman. Nima uchun bunga sal tafsilot bilan to'xtalishimiz kerak? Chunki missionerlik harakatlari bor. Ya'ni Yevropa tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan ichimizdan chiqqan xoinlar bor. Hozir biz ichimizda yo'q-da, bizni ichimizdan chiqarmoqchi bo'lgan xoinlar bor. Qodiyoniy jamoati bor. Qodiyon degan Hindistonni, Pokistonni bir chekkaroq qishlog'ida paydo bo'lgan bir odam, G'ulom Mirzo Ahmad Qodiyoniy degan odam. Shu birinchi borib men mujaddidman degan, ilmliman degan, keyin Imom Mahdiy manman degan, keyin Iso ham manman degan. Oxiri jinni ham o'zi bo'lgan. Nimaga o'sha paytda Imom Mahdiyman degan? Chunki u qachon ro'yobga chiqqan? Angliya Hindistonga hujum qilgan paytda chiqqan bu odamlar. Angliya 1850-yillarda Hindistonni bosib olgan. 1857-yilda Hindiston aholisidan bir jamoa ulamolarning da'vati bilan Angliyaga qarshi jihod qilgan. Sipohiylar urushi degan urush bor tarixda. Sipohiylar. Lekin anglichalar bu sipohiylarni qirgan.
Bular qırılgandan keyin o'sha sipohilarni qırılışıda G'ulom Ahmad Qodiyoniyning oilasi anglicharlarga yordam bergan. Xoin oila bo'lgan bu oila. Puli bo'lgan, hamma narsasi bor, anglicharlar qo'llab-quvvatlagan. Keyin shuni oilasidan chiqqan bu G'ulom Ahmad Qodiyoniy 1870-80 yillarda bu mujaddidman degan. 90 yillarga borib, menga Alloh vahiy qildi, men Imom Mahdi ekanman degan. Çünkü bütün Müslümanlar inkirazga uçuragende umid olarak Mahdi'nin dava çıkan. Allah'dan vahiy aldım deydi. Ha onu gapiga kulak salsak. Onda hazır bitti adam çıkıp menge vahiy keliyip de dese inanışımız gereği mi? Delil kanı deseyiz, delil uzun gapi deydi. Onu gapi gapi bu miydi? Kiyin İsa Mesih mendigen. Ne demek İsa Mesih mendigen? Çünkü İngilizler Nasrani bugün. Nasraniler zaten İsa Mesih'ni kutu oturuptu. Ular ne mi itikadı var? Sizler geyem, yani münasip kele uğramen, Müslümanlar geyem deyip, iki kere tamamen ağabeyen hollaz. İki de ananı yemişi başlayan. O Hintlerini içi de haçını sindirerdi. Değil mi degeni? Hristiyanlik dini kamıydı degeni. Çocukkanı öldürerdi. Nima deganisi haqiqatda cho'chqani o'ldirishga buyuradi. O'zi o'ldiradi, o'ldirishga buyuradi. Chunki cho'chqa degan harom narsa qolmaydi. Keyin jizyani qoldiradi. Jizya degan amaliyotni amaldan qoldiradi. Nimaga desa, chunki boshqa din bo'lmaydi. Ya'ni Qur'oni Karimda va in min ahlil kitobi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi degan oyat bor. İsa'nın ölümünden aldın onge hemme ahli kitap iman keltiredi degen ayet var. Bana şu ayetke göre İsa kelişleri bilen Yahudiler hem Nasraniler hem ya İslam'ını kabul kıladı ya ki onlar katıl kılınladı. Ana şunu Malhamatul Kübra deyiledi. Hadır la ikraha fid din. Dinde irkilliği var. Haklagen Müslüman bulsun, haklagen başka dini de yaşayorsun. Başka din vekilleri bilen biz diplomatik alakaga her daim medeni surette tayyarmız. Müslümanlar ta 1400 yıldan beri şu. Muamelesini kıp geri yaptı. Lekin İsa küçükkellerden ki bu nakı muamele bu miydi? Melhametül Kübra bütün dünyada böyle degen iş. En katta fasatçılar katıl kılınadı. Ve yeryüzü amallikke eylenedi. Zakat veremem deseyiz zakat aladigen adam kamiydi. Şu nakı aman aman keledi. Allah asrasın uşa aman amandan keyin kıyamet boladı. Nimaga? Abdurrahman ibn Af aytadılar. Ahmet ibn Hanbal aytadılar rahimahullah. Biz qiyinchiliklar imtihoniga chiday olganmiz. Lekin kengchilik imtihoniga chiday olmadik degan. İnsan tabiati shunaqa. Qiyin bo'lsa qanoat hosil qilasiz. Hamma narsangiz bo'lib ketganda unda tug'yon oson bo'lib qoladi. O'shanda agar o'zini asrasa odam katta yutuqqa erishadi. O'sha kengchilikdan keyin Alloh subhanahu va taolo islom ummatini ichida katta ayriliqlar, fisqi fasod, juda katta gunohlar bo'ladi. Odamlar ko'chada, qoq ko'chaning o'rtasida zino qiladi bir-biri bilan. Eng taqvodor odam unga borib, "O chekkaroyda qil shuni" deya oladi xolos. Eng taqvodor odam shunaqa bo'lib qoladi. Keyin Alloh taolo payshanba kunida yengil shamol jo'natadi. Barcha musulmonlar o'sha shamol bilan dunyodan o'tadi. Juma kuni keyin qiyomat bo'ladi. Qiyomat bo'lganda quyosh ters tomondan chiqadi. O'sha kuni qiyomatni ko'rgan odam musulmon bo'lmaydi. Musulmon bo'laman desa qabul bo'lmaydi. Chunki quyosh teskaridan chiqqandan keyin ish bitti degani. Tavbaga muhlat qolmaydi. Hozir tavbaga muhlat bormi? Hozir foydalanib qolish kerak. Qisqaroq shu. Qiziq savol berishyapti. Ro'mol farzligicha qolaveradi. Uni farzligini butun dunyo qarshi bo'lgan taqdirda ham soqit qila olmaydi. Ayollarimiz balog'atga yetgandan keyin avratlarini berkitishlari farz. Endi o'sha ishxonadagilarga Alloh inson bersin. Allohdan qo'rqsin. Buni aloqasi ishga aloqasi yo'q, siyosiy bir maqsad qilib ko'tarayotgan bo'lsa, tarix guvoh bunday ish qilgan odamlarning oqibati yaxshi bo'lmagan.
Bu midiyem. Çünkü Allah buyurganlarga karşı çıkayotgan odamlar Allohga karşı chiqayotgan odamlar bo'ladi. Buni endi biz ko'pincha provokatsiya unsuri qilib qo'ymasligimiz kerak. Men ko'p kuzatdim-da, bu bizi dardimiz. Biz musulmonmiz, ayollarimiz muslimalar, ularning ro'moli bilan biz tashvishda yurgan odamlarimiz-da. Bundan mana shu ishlardan bizning musulmonlarimizning boshiga kelayotgan shu imtihonlardan umuman musulmonlarga aloqasi yo'q odamlar siyosiy maqsadda foydalanyapti. Men shunga qarshim kelyapti. Qattaga bir alkash chiqib olib ro'molni gapiryapti. Tamam, ro'molni biz ham gapiryapmiz, lekin seni gapirish uslubing xalqni provokatsiyaga chaqiryapti. Maqsading shunaqa odamlarni chiqinglar ko'chaga qiyapsan. Maqsading shunaqa bizni ayollarimizni ro'moli bilan seni nima ishing bor? Seni o'zingni ayoling ro'mol o'ramagan. O'rashligini sen talab ham qila olmayapsan o'zing. Mana shu provokatsiyalardan ehtiyot bo'lish kerak. Kecha bittasi bor, anu Agneshkaning qizi bor, qo'shtirno ichida. Bizi musulmonlarimizni Surxondaryoda bo'lgan mazlumiyati to'g'risida video ishlabdi. O'zi ateistlar bilan oshtovoq. Unga nima keragi bor ekan? Bu siyosiy o'yinlar, birodarlar. Har doim shunaqa narsalarni ogohlantirib ketyapman orada. Biz ha ro'molni tarafdorimiz. Biz musulmonlarni mazlumiyatiga qarshimiz, mazlumlarga ya'ni tarafdorimiz, zolimlarga qarshimiz. Biz ha musulmonlarning dardi bilan yurgan odamlarimiz, bizning ichimizdagi dard bu. Buni yechimiga harakat qilyapmiz. Rasmiy bo'lsa rasmiy, norasmiy bo'lsa norasmiy, onlayn bo'lsa onlayn, to'g'ridan to'g'ri bo'lsa gapiryapmiz. Bu savollarga shunaqa aytyapmiz. Mahkam bo'ling, mustahkam bo'ling. Baribir Allohning buyrug'i aytgani yutadi oxirida. Bitta ikkita odam qarshi bo'ladi-da, unga Allohning balosi keladi, yo pes bo'ladi, mahob bo'ladi, o'ladi, ketadi. O'sha narsa yana o'rniga tushib ketaveradi. Butun hamma qarshi bo'lishi mumkin emas. Qancha insofli odamlar bor. Davlat strukturalarida ham. Iymonli, e'tiqodli odamlar bor. Inshaalloh o'rniga keladi-da bu, lekin vaziyatdan foydalanayotganlarga imkon bermasligimiz kerak. Bir kichkicha oldingidan ham telefon qildi menga. Rosa zarur ko'rishimiz kerak. Ha, xo'p. Maktabga qizimizni ro'moliga qarshi ekan. Xo'p, men nima yordam beray? Shunga nima qilsam bo'ladi deydi. Ro'mol farz. Men nima qilsam ekan? Davlat odam emas menman. Lekin albatta Allohning buyrug'ini farz ekanligini aytaman. Boshimga qilich kelsa ham. Allohning buyrug'i farz. Faqat bu joyda bitta nozik narsa bor, provokatsiyaga o'ynab ketmaslik kerak. O'ynatmoqchi bo'lyapti shunaqalar, o'ynatmoqchi bo'lyapti. Ular qo'lga tushsa ham javob bermayapti. Chunki ular buyurtmadagi odamlar, buyurtmadagi. Alloh taolo o'sha ishxonadagi odamlarga ham insof bersin. Duo qilamiz. Inshaalloh yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa. Keyin misol uchun o'sha ekan, soqolni gapiradiganlar ham bir gapirib qo'ysildi ustoz. Nima deb gapirib qo'yay? Assalomu alaykum, hurmatli domla, savolim shuki, er ayolini, ya'ni xotinni gapga kirib, qarindoshlarni, rishtalarini uzganlarga oxiratda savol javob qanday bo'ladi? Hamma o'zini masalasini so'rayapti shekilli. Xo'p. Siyla rahim masalasi muhim. Alloh taolo siyla rahim haqida so'rayman qiyomat kunida. Wattaqulloha allazi tasaaluna bihi wal arham. Siyla rahimni so'raydigan zotdan taqvo qilinglar, qo'rqinglar degan Alloh taolo. Bu to'g'ri narsa, lekin oila masalasida juda ko'p tajribalarga qaraganda ayollar erga itoat qilsa, er ayolining haqqini, huquqiga rioya qilsa, baxtli oila bo'ladi. Bo'p kelgan bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Asosiy oiladagi kelishmovchilik yo er ayolining haqlarini ado qilmaydi, shariat buyurgan vojibotlarini joyiga keltirmaydi, yoki ayol erga itoat qilmaydi. Ayol erni poylaydi. Qanaqa qilib buni bo'yniga sindirib olsam bo'larkin? Qanday qilib bo'yniga chiqib og'ziga yugan solsam bo'larkin? Desa bu ayol bilan oila go'zal bo'lmaydi. Chunki ayol o'zini haddidan oshib ketyapgan bo'ladi. Endi o'sha oila bilan sen aloqani uzasan ota-onang bilan deyishlikka ayolning haqqi yo'q. Sizga rahim bo'ldi. Lekin
erkakni ayolga nisbatan haddini chegarasida qarindosh urug'lari bilan aloqasini uzib qo'yishga haqqi bor. Shariatda haqqi bor. Nimaga desa, chunki ayolni turmushga chiqqandan keyin rozi qilishi kerak bo'lgan birinchi raqamli insoni eri. Otasi emas, onasi emas, aka ukasi singlisi emas, qarindosh urug'i emas. Bu degani ota-onasidan uzvor degani emas. Mabodo ota-onasi oilaga ya'ni mustahkamligiga hissa qo'shadigan bo'lsa, ota-onaning maslahatini olib turish kerak. Lekin otasi yoki onasi yoki singlisi shu oilani buzishlik uchun harakat qilayotgan bo'lsa, ulardan aloqani uzib qo'ysa gunohkor bo'lmaydi. Chunki oilani buzadi-da ular. Oilani buzadi. Shariat deyuvradi ko'pchilik. Shariat o'zi ilohiy-da. Rozimisan shariatning haddiga? To'rtog'im bor biznesmen aytadi. Men deydi, mashinani olsam, inshaalloh, inshaalloh deb olishadi-da deydi. Shariat bo'yicha qilamiz deydi. Mashinani menga o'tkazib bering deyapti deydi. Keyin men aytdim bir kun deydi. Xo'p, o'tkazib beraman. Xo'p. Keyin mabodo to'lamasang, shariat bo'yicha senga jazo qo'ysak maylimi? Qanaqa jazo? Mabodo qo'lingni kesishimiz mumkin. Kessak maylimi? Yo'q deydi. Zo'r ekan-a? O'zini foydasiga shariat, zarari kelib qolganda yo'q. Ha, shariat ilohiy ta'limotda hammani qo'lini kesish tarafdori emasman-da hozirman. Lekin shariat dedingmi, shariatga amal qil. Nima qilasan urfiy narsaga o'zingni kallangni shariatga almashtirib? Demak, oila masalasi juda nozik masala. Hozir so'ragan birodarimiz ham, undan oldingi savollar ham o'zini kimdir turibdi shu atrofda. Kimdir soqolini gapirgan, o'shanga man orqali udar bermoqchi. Kimdir xotinni shunaqa bo'lgan, shu onlaynda eshitsin deyapti. Unaqa bo'lmaydi. Ya'ni otarchiga zakaz bergandek savol berilmaydi. Shariatni o'rganishimiz kerak. Hammaga Alloh inson bersin. Har narsadan oshsangiz oshingda haddingizdan oshmang. Shariat bor o'rtada. Shariatga amal qil. Shariat desam qo'rqib ketyapti. Bitta joyda menga bittasi ateist aytyapti. Siz deydi, shariat davlatni xohlaysizmi deydi. Shariat nima degani? Sen qonun. Ha, qonuniy davlat xohlayman, ha. Sen qonunsiz davlat xohlaysanmi? Shariat davlati degani, birodarlar, qonuniy davlat degani, qonun ustuvor bo'lgan davlat. Hozirgi kunda, hozirgi jamiyatda yasharkanmiz, qonun ustuvormi? Ustuvor dinimizga, shariat buyurgan asoslarga, axloqimizga, e'tiqodimizga himoya bormi? Mana shu qonuniy davlatda yashashlikka haqqimiz bor. Men qonuniy bo'lish tarafdoriman. Bular shariatni radikallashtirib, islomni qotillar dini qilib ko'rsatishga urinib, go'yoki hamma narsadan islomni aybdor qilib topishga urinishadi. Savolda shu narsalarga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Shaxsiy manfaatimizga ishlatishga harakat qilmang. Juda ko'p odam qayta-qayta aytayapman, savol beradi. Yarim soat vaqtimizni oladi. Mayli endi xalqni xizmati ekan, eshitamiz deymiz-da. Men deydi, palonchi bilan oldi-berdi qilavdim, undoq bo'ldi, u olib ketib qoldi, bunisi yeb ketib qoldi. Endi men nima qilaman? Meniki to'g'ri deb qo'yadi. Nariga odam qani? Yo'q. U bo'lmasa xalqi bo'lmaydi buni. Nariga odamdan ham eshitaylik, balki siz yeb ketgandirsiz uni. Odatda ko'pi shunaqa bo'ladi. Qo'rqoq oldin mush ko'tarar, yeb qo'yib kelib birinchi domladan so'rab oladi. O'shaning uchun bunaqa narsalarda, oila masalalar, taqvo taloq masalasini so'rashyapti. Taloq masalalarida, oldi-berdi masalalarida avvalo sherigingizdan Allohdan qo'rqish qo'rqmasligini shart qo'yib oling. Allohdan qo'rqadigan odam bilan sherik bo'ling. Shunda birinchi yutuqni 50% yutuqni olgan bo'lasiz. Keyin mabodo o'rtada muammo chiqib qolsa keladi, Alloh nima degan, Rasuli nima degan, ulamolar aytadi, o'rtada barakot ketaveradi. Foydani birinchi o'ringa qo'yib, hamma narsani tavakkal qilib, o'rtada shartlarni, yozuvchi uzunlarni qilmasa keyin muammo bo'ladi. Uni yechimida albatta ishtirok majlisda bo'lish kerak. Alloh taolo bizni isloh qilsin. Salomat bo'lsinlar. Xo'p. Savol edim, ikkita qog'oz berishdi, yozuvda ko'rib turibdi. Birinchisi, chet elda namoz o'qiganda, chet davlatda o'sha joy maslahat bilan o'qiladimi? Keyingisi, sal tushunarsiz bo'lmagan, kafeda mol va pul go'shti bilan savdo qilinsa-da, yaxshi desin demoqchi Alloh xona. Lekin kafe egasi, oshpazi g'aridin bo'lsa, shu mumkin emasmi? Xo'p. Xo'p. Namoz
namoz o'qishlik masalasi, payg'ambar alayhissalotu vassalom sollu kama ra'aytumuni usolli deganlar, meni ko'rganinglardek namoz o'qinglar deganlar. Bu hadis umumiy mizon hisoblanadi. Bizi ichimizda kim ko'rgan Rasulullohning namozlarini? Hech kim. İlla bizga bitta yo'l qoladi, shu Rasulullohning namozlarini ko'rgan odamlarning rivoyatiga ergashishimiz kerak bo'ladi. Bu rivoyatlarni jamlab bersangiz, manaman degan hodirgi olim 2 rakat namozni chiqarib bera olmaydi. Manaman degani Alboni ham chiqarib bera olmagan. Bir kitob yozgan, butun ulamolarning tanqidiga qolib ketgan. Kayfiyatus solat deb kitob yozgan, umuman ummat ittifoq qilgan narsalarga ixtilof qilgan. 2 rakat namoz chiqarib bera olmaysiz hadislarni o'zidan. Nimaga? Hadislar ko'p. Nimaga? Namoz sekin-sekin tatavvur bilan farz bo'lgan. Dastlab tahorat farz bo'lmagan. Namoz qatta farz bo'lgan? Makkada. Tahorat namozi Madinada nozil bo'lgan. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila solati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Madinada nozil bo'ldi bu oyat. Makka bilan Madinaga ko'chish arafasida ancha muhlat bor. Demak, hali tahorat farz bo'lmagan. Tahorat qilishgan u farz bo'lmagan. Tahoratsiz ham o'qib ketilavergan. Demak. Dastlab namozda gaplashib o'tirishgan. Dastlab namozda gaplashib o'tirishgan. Bir sahoba radhiyallohu anhu, Abu Muoviyata As-Sulami radhiyallohu anhu uzoqdan keldilar, ketgan edilar safarga, qaytib keldilar. Namozda gaplashilardi u kishi Madinada yurgan paytlarida. Borib kelganlardan keyin gap to'xtatilibdi. Bilmaganlar. Asr namozi ekan, kirib olib asrni namozni o'qib tursalar, bir kishi aksa urib alhamdulillahi robbil alamin dedi namozda. Bu kishi unga qarab turib, yarhamukallohu va yashvik dedilar. Namoz ichida. Yonidagi sahobalar u kishiga qarab turib qilishdi. Ko'zlarini anaqa qilib noto'g'ri qilding deganda, "Nima go'layapsan?" dedilar o'zlarining tilida. "Ko'zingni olaytirma menga" dedilar. Xullas g'alag'avur bo'lib ketdi namoz. Namoz tugagandan keyin haligi odamlar kelib sahobani urmoqchi bo'lishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam "Tek turinglar" dedilar. Aytdilarki, "Bu namoz" dedilar, "bunda gaplashilmaydi" dedilar. Demak, oldin gaplashilardi ekanda, keyin gaplashish to'xtatilibdi. Demak, namozni avvalgini ko'rgan odam bilan keyingi ko'rgan odamning o'rtasida farq bo'ladimi? Bo'ladi. Ha, bu masalada endi siz mutaxassisga murojaat qilganingiz yaxshimi? Yo xohlaganga borib turib o'zingizni qilganingiz yaxshimi? Mutaxassisga murojaat qilgan yaxshi. Ko'zingiz og'rib qolsa, ko'chadagi har qanday taksini to'xtatib, ko'zimga bitta dori qilib qo'y demaysizki. O'zingizga kelganda foydani o'ylaysiz. Ko'zingiz kerak sizga. Din bu. Dunyoni hamma burchagida biz Hanafiy mazhabida namoz o'qiymiz. Qaysi davrga, qaysi mamlakatga borsak, o'sha mazhabga o'tib olmaymiz. Hanafiymiz, Hanafiy mazhabida o'qiymiz. Shofiy mazhabiga iqtido qilsak bo'ladimi? Bo'ladi. Vitrga qana o'qiymiz deyishyapti. Vitrga 2 rakat iqtido qilasiz, ular o'rnidan turib qaytadan quloq qoqadi, siz o'rningizdan turib ergasha olasiz. Qo'lini ko'tarib duo qiladi, siz qo'lingizni ko'tarmay turasiz. Bor, hammasi kitoblarimizda bor. Biz o'zimizni mazhabga ko'ra namoz o'qiymiz hamma joyda. Chunki bizni mazhab ulamolari sanadini tirik holda ko'rsatib bergan. Eng oxirgi namoz, eng oxirgi namozni ko'rdiga, boshida qanaqa edi, sekin-sekin rivojlanib, eng oxirida qanaqa o'qilgan, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o'qib berganlar. Eng oxiri, "Men Rasulullohning namozlarini shunday ko'rdim" degan. O'sha namozda rafliyadan yo'q, o'sha namozda ominni jahri aytish yo'q, o'sha namozda boshqa mazhablar olgan masalalar yo'q. Bizi Abu Hanifa rahimahulloh o'sha eng oxirgi namozni olganlar. Qolganlarini, qolgan mujtahidlarni xato demaymiz. Ulardan ko'rganini olgan, bizga eng oxirgisi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ni shogirdlari Aswad, Alqama kabi katta tobiinlar bor. Bular Abdulloh ibn Mas'uddan olib rivoyat qilgan namozni. Aswad bilan Alqamadan Ibrohim Nahaiy olgan. Ibrohim Nahaiydan Hammod ibn Sulaymon olgan. Hammod ibn Sulaymonning eng yaqin shogirdi kim? Abu Hanifa. Tirik sanad. Bizni rivoyatlarni, bizni o'qiyotgan mana shu namozimiz aynan Rasulullohning namozlari. Dunyoni hamma burchagida ham shu. O'sha Rasulullohning sallallohu alayhi vasallamning namozlarini o'qiyapmiz biz. Boshqalar bunaqa-ku desa, ha, u ham bor.
bizki eng oxirgisi. Eng komili bizki. Isbotlasa isbotlab beramiz. Deymiz. İkinci savol nima edi? Ha. Bir kafeda mol go'shi, qo'y go'shi sotsa-yu, egasi xristian boshqa din bo'lsa, o'shani ovqatini yesa bo'ladimi, deyaptilar. Agar o'sha go'sh shariatga muvofiq so'yilganligiga sizning ehtimolingiz kuchli bo'lsa, yeyverasiz. Musulmon odam so'ygan bo'lsa, zotan shariatga muvofiq bo'ladi. Xristianlar so'ygan bo'lsa, yahudiylar so'ygan bo'lsa, o'zining kitobiga muvofiq so'ygan bo'lsa, u ham joiz bo'laveradi. Lekin to'kda o'ldirgan, harom o'ldirgan, aniq o'sha harom o'ldirganligi aniq bo'lsa, u musulmon kafesi bo'lsa ham joiz emas. Qanaqa boshi birlabi? Regaib. Rag'oyib. Ha, rag'oyib qandili. Rag'oyib qandili o'sha bu Qadr kechasiga o'xshagan, bizda Baroat kechasiga o'xshagan, Miroj kechasiga o'xshagan kechalarni Usmoniy xilofati 700 yil islom ummatini boshida bo'lgan. O'shaning uchun islomning tarixiga aloqador ko'p masalalarni qandil deydi. Qandil bayram bular ma'nosida. Nimaga qandilni bayram deyilgan? O'sha kechalarda qandillar yoqib qo'yilgan. Ha, zaytun yog'i bilan yoqib qo'yilgan qandilligi bilinib turgan. Ramazon kirishligi, Ramazon qandili deydi ularda. Rag'oyib, bizda rag'oyib kechasi deydi-yu, rag'oyib kechasi ularda rag'oyib qandili deydi. Bu ya'ni urfiy ma'noda bor, sahih rivoyatlarda aynan o'sha nishonlash degan gap yo'q, lekin musulmonlarni islomiy tarixdan xabardor qilib turish uchun bor. Masalan, Makka fathi qachon bo'lgan? Makka fathi kecha bo'lgan. Kecha Makka fathi bo'lgan kunni o'tkazdik. Ya'ni 20-Ramazonning kechasi payg'ambar alayhi salatu vasallam Makkani fath qilganlar. U ham bir yutuqda tarixiy jarayon. Boshqa davlatlar bir suyakni topib olsa, shuni ajdodimiz deb ko'tarib yuradi, muzey qiladi. Biz eng muqaddas tariximizni bid'at deb ularga xizmat qilyotibmiz-da. Bizniki juda boy tarix. Bizniki anu eshakni suyagini ko'tarib olib odamni suyagi demayapti biznikilar. Bizniki real inson tarixi, islom tarixi. Rag'oyib ham shundan. Buni hammaga targ'ib qilib islomda bor, shariatda bor demasak ham, lekin shunaqa kecha borligini bildirishimiz islom tarixini o'rganishimizga sabab bo'ladi. Tushunarliga? Keyin ustoz namozingizni savollaringizga marhamat. Assalomu alaykum. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Aqsoda bo'layotgan voqealar haqida endi ko'p aytdingiz, yana shunga kengroq shuncha ega bo'lish kerakmanki, oldingi yil ham xuddi shunaqa Ramazon oyida yahudiylar hujum qilgan edi. Yana bu yil ham xuddi shunaqa Ramazon oyida hujum bo'ldi. U yerda talashilayotgan narsa diniymi yoki siyosiy yermi, nima talashyapti? Keyin bizadagi mana hozir yoshlar, asosan yoshlar internetdan borishimiz kerak. Yordam berishimiz kerak. O'sha ularni ham aytdingiz, jo'natma, sizib yuborgan pullaringiz yetib bormaydi, boshqalar qo'lda qolib ketadi. Keyin shularga kengroq o'zimga tushuncha bo'lish uchun. Xo'p. Quddus sharifda bo'layotgan ish ham siyosiy, butun dunyoga e'lon qilib aytayotganlari siyosiy vaziyat, lekin tagida diniy aqida bor. Butun dunyoda bo'layotgan hodisalarda diniy aqida aralashayotganligi aniq. U Amerikada bo'lsin, Xitoyda bo'lsin, Eronda bo'lsin, Sharqda bo'lsin, G'arbda bo'lsin, hamma joyda. Endi Qudus Sharif o'zi hamma dinlarni, samoviy dinlarning markazi hisoblanadi. Ibrohim alayhissalotu vassalom, u kishining o'g'illari, Bani Isroil, barcha Maqdis, Baytul Maqdis 200 ga yaqin ibodatxonasi bor ichida. 200 ga yaqin. O'sha Masjidul Aqso bu Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrlarida qurilgan, nimaga Aqso deyilgan?
Makka-i Mukarrama'ga eng yaqin taraf bo'lganligi uchun o'sha tomonda deyiladi. Ko'k gumbaz, sariq gumbaz emas. Sariq gumbaz u Masjidi Sohir deyiladi, boshqa masjid u. U ham bitta o'sha Masjidul Aqsoni ma'batlaridan, ibodatgohlaridan bittasi. Hozirgi kundagi holat siyosiy. Butun dunyo o'sha joyda zolimlarga zulmiga ko'z yumgan. Mazlum bechoralar o'tda embargoni ichida. Hamma yo'qdan o'rab tashadigan. Iqtisodiy bo'lsin, siyosiy bo'lsin, hamma narsa o'ralgan. 1948-yilda shular yalang'oyoq, yalang'och borgan. Bizni kutib olinglar, bizga yordam beringlar deb borgan. Falastinlik musulmonlar ularga yer berib, joy berib boshini silagan. Oxiri boshini silagan qo'lni tishladi ular. Hozir ham davom etyapti. Lekin o'sha malhamatul kubro hodisasi o'shatdan boshlanadi o'zi. Alloh subhanahu va taolo barbir albatta uni o'zini egalariga qaytaradi. Endi siyosiy vaziyatdan ya'ni foydalanib, hozirgi kunda men yuqorida ishora qilib o'tib ketdim, har doim zehningizda bo'lsin do'stim, birodarim. Ro'mol haqida gap bo'lsa, soqol haqida gap bo'lsa, biz musulmonlarning dardimiz haqida gap bo'lsa, dushman foydalanyapti-da. Unga yo'l bermaslik kerak. Men o'sha dushmanlarga qarshi gapirganimda Quddusunga ya'ni qarshi gapirgan bo'lmayman. Men dushmanga xizmat qilib qo'yishlikni oldini olish kerak deyapman. Foydalanyapti. Ko'chada turib olishtirib Falastinga yordam deb pul to'playotgan shaharlar bor. Pul bormaydi o'tga. Yetib bora olmaydi butun dunyo qarshi unga. Agar mabodo yordam puli deb borsa, qachon bordi? Turkiyadan katta bitta kemani jo'natishgan. Turkiya davlati, davlat o'laroq kema jo'natgan Falastinga. Urib tashlashdi borib, yahudiylar borib ushladi, hammasini, o'tda nechta murattabotni o'ldirdi. Butun dunyoda gap so'z bo'ldi. Turkiya jo'natib bera olmayapti. Qana qilib olib boradi bular? Va ular aytdiki, terror, qurol, yaroq, aslahalarni ushladik dedi. Bahona bo'ldi shu. Hozir Feto deydi, Fatxulloh Gulam degan odam Amerikada turibdi. Shu odam chiqib olib, o'zi noto'g'ri qildinglar dedi o'sha paytda. Bu yerda katta siyosiy narsa bor. Hozir bizdan kimdir borib turib, bora olmaydi-da, mabodo borsa, bu odamni qurbon qilib yuborishadi, ana terrorist keldi, urdik, o'ldirdik deydi. Va biz terrorga qarshi zotan mana shariy asosda harakat qilyapgan ekanmizmi deydi. Endi yordamsiz qo'yish kerakmi? Yo'q. Biz duoni yengil sanamasligimiz kerak. Payg'ambar alayhi salatu vasallam duo hisnul muslim deganlar. Musulmonning qo'rg'oni. Zotan shu qo'limizdan shu keladi. Qudusni duo qilmagan kunimiz yutqizuvdamiz. Har kuni namozimizda duo qilishimiz kerak. Alloh taolo mazlumlarga najot ber deyishimiz kerak. Shu eng muhimi shu. Lekin bir kun keladi, inshaalloh robbil alamin, u joyda albatta ozodlik bo'ladi. Ozodlik bo'ladi. Men provokatsiyaga o'ynab qolish oldini olyapman, xolos. Provokatsiyalar bor o'tdi. O'yinlar bor, yoshlarni boshini aylantirishadi. Ro'molimizni gapiryapti, o'zi umuman aloqasi yo'q odam. O'shani Agneshkani O'zbekistonga kirishligiga juda tashabbus qilgan bola bor, jurnalist. Surxondaryodagi mazlum musulmonlarimiz haqida video qilibdi. U mazlumlarni dardi ichimizni tirnab turibdi o'zi. Sanga nima bor? Sen nima qilyapsan? Shunchalik ahmoqmizmi biz? Bizni aldasa bo'laveradimi? Shuncha aldandik, yetar endi. Ko'rib turibmiz hammasini. Hayotda taqdirni ko'rib turibmiz, vaziyatni ko'rib turibmiz. Fransiyada Sharli Hebdo chiqib olib payg'ambar alayhi salomni haqorat qilsa, so'z erkinligi deyapti. Musulmon odam haqqini talab qilsa terrorist deyapti. Va o'shalarni shunaqangi narsa qilishligida bizda odamlar chiqib olib unga qarshi, ya'ni keskin harakat qilsa aytyapman, harakat qilma, ko'ryapsanmi, radikal deyapti, senga, menga, hammamizga zarar beradi desam, sen deydi, ularning tarafini olyapsan deydi. Nima emas? Bu ummat aqlini, xushini yiqqan kuni hammasi qochib ketadi. Bu ummatning ichida nima qilayotganini bilmagan bolalarimiz bizga zarar beryapti. Salohiddin Ayyubiyni birinchi qilgan ishi ichidagi ixtiloflarni barham qilgan. Ichidagi mana shunaqangi tushunmovchiliklarni hammasiga nuqta qo'ygan. Odamlar aytgan, sen degan Quddus bunaqa mazlum bo'lib yotibdi o'sha paytda. O, ancha ming yillik oldin gap.
Quddus mazlum bu yotibdi, nimaga ichimizdagi odamlarni gapiraverasan, bularga qarshi gapiraverasan deganda, bularni bitta safga keltirmaguncha biz u Quddusni ola olmaymiz degan. Biz ixtilof qilarkanmiz, Quddus mana shunda qolaveradi. Bitta menga jonli debdi savol berdi. Namoz juma kuni oldingi 4 rakat namoz yo'q ekan, keyingi 4 rakat namoz yo'q ekan, bittasidan tortishyapman dedi-da. İkinci savolim, Quddus qachon ozod qilamiz deydi. Ani birinchi savolingiz yechilmaguncha Quddus ozod bo'lmaydi. Musulmon bilan sunnat haqida bahslashib o'tiribsan sen. O'zing bilmaysan sunnatni. Shariatni to'g'ri o'rganmagunimizcha u masala haqida gapirishlikka xijolat qilish kerak, illa duo qilishimiz kerak. İnşallah bu g'alaba bo'ladi, birodarlar, sizlar bilan ko'p gaplashishga havasmandmiz. Yana bir joyga xatm Qur'on bor, o'tga chaqirishgan. Sizlardan ruxsat so'raymiz. İnşallah yana Alloh nasib qilsa boshqa yaxshi kunlarda diydorlash nasib qilsin. Men bir savol berilganda endi mashq qolib ketmasin, qolgan savollar yana bu qadar endi javob bitirish xarakter qilamiz. Xo'p. Deb bo'lmaganda telefon qilamiz ham, Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Birinchi so'raganlar o'lim haqida she'ringizni o'qib bering dedilar. Keyin qabrdagi savollar haqida, jannat haqida biroz ma'ruza qilib bering. Yusuf alayhissalom qissasidan bo'ldi-yu. İnşallah yüz ölüm haqidagi she'rimizni o'qib berganmiz, o'sha yerdan eshitib olasiz, xudo xohlasa. Qabr to'g'risida alohida bir mavzu, inshaalloh hozir jonli muloqotlarimiz ham bor, u joyda alohida bir mavzuni ajratamiz. Bizni sabr bilan tinglaganingizlar uchun alohida tashakkur. Bu masjid xodimlari, xosatan imom domlamizga, bu kishining atrofidagi qorilarimizga, xatm qilgan qorilarimiz, ahli ilmlarimizga Alloh taolo ulkan ajr mukofotlarini bersin. Shularning atrofida jamlanib turgan siz azizlardan Alloh rozi bo'lsin. Bir masjidni obod qilishlik uni faqat binosi bilan emas, shu jamoatini aktivligi bilan bo'ladi. Alloh taolo bu masjidni obodligini sizlarga muborak qilsin. Bir masjidni kim obod qiladi? Qalbida iymoni bor odam obod qiladi. Qur'oni Karimda ishora bor. Alloh taolo qalbingizdagi iymoningizni muborak qilsin. Dunyoda 100-100 kelishimizni nasib qildi. Jannatda ham birga diydorlashni hammamizga nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. Shuni madrasangizga olingizda ko'p yillar ko'kaldoshgan madrasada direktor bo'lganlar. Men biror marta yo'q deganlarni eshitmaganman. Ulomdagi shunaqa ekan, shunaqa ekan. Tamam, gap qop. O'sha madrasa harob bo'lib yotardi. Yaxshidan sharofat deydilar yo'q. Mana hozirgacha qolakan qilgan o'sha obod holatida borgan sari endi go'zallashdi-yu, lekin u holatdagi boshqacha go'zallikda ham. Ishonasizlar, ishonmaysizlar. Qorakam bor vaqtlarda shu yerdan o'tib qolsak, albatta men tortardi, magnitga o'xshab o'zim bilmay qolib madrasaga kirib ketib qolardim. Sirojiddin degan bir yigit bo'ladi, qorakam. Bir ajib devona menga o'xshagan bir odamni Alloh rahmat qilsin. Juda bir ajib odamlar bo'lardi vaqtida. Bunda Do'st Muhammad domla, Abdussalom domla, Alloh rahmat qilsin. Bugun avval ham bir eshitdik. Bu masjidda qolagan bilan birga Abdulaziz qor domlam 105 yoshda vafot qildilar. Hakimjon qor dedam Alloh rahmat qilsin ularni. Shayx hazratlari Muftiy hazrat Usmonxon domlamiz. Necha yil masjidda imom bo'lgan bo'lsam, doim shu yerda hamma ko'r, hatto Hakimjon qor dedam. Ikkita oyoqlari qorason bo'lib kesilganda ham kelib duo qilib ketdilar. Ularning holati men endi ko'p xizmatlarni qilganman. Qisqasi men yaxshi ko'rishardim, desam mubolag'a bo'lmasin. Men ularni yaxshi ko'rardim. Shu qavmni hurmat, izzatdan kelishardi. Bugun jumada ham sizlarga bir gap aytdim. Yana shu gapim takror bo'ladi. Ular Allohning valiylari, do'stlari edi. Ular ketdi endi. Alloh biladi, ular qanday keladi, kelmaydimi? Lekin men o'z holatimda bir kun Mosh tabib degan chorsida tabib bo'lardi. Qordadan kelib qoldilar. Endi bu ko'p yilgi gapda, 20 yil gap emas. Shu bilan bilmayman, oyoqlari biz uyda yotibdilar. Shaxsga qaratdim. Absalom akamni chaqirdik o'g'illarini, Alloh rahmat qilsin. Keyin kelamiz birgalashib. O'sha mosh tabib bildik. Abdujabbor aka degan odam, Alloh rahmat qilsin. O'zlari yo'q ekanlar, o'g'illari bor ekan. Qarshida olib bordikda shunaqa kirib dod deb yig'lashni boshladi. Dod deb yig'lab
özüm guvah olup durumdan. Ne maligim biz bilmeyimiz. Avalan var. İkinci kavat eski binada indi halge. Zinele şakırla yaptı. Adam size yıkılıp getirdiler. Zinele, yani bir gün mertebeye çıkamandı. Rüyadan, yerkere, koltuklardan ben hapsalanırken bulan. Yani zine kas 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 kala yaptı. Onlar tepeye, oy düzeyken kulaşamadı. Çıktı. Çıkıp, eşiğlerini, eski halge, buraya diyen bari geldi. Açık işliydim. Şunu silah koydular gösterdiler. Kırıp yine iki yer. Arıcaydı kireye namazı okudu, Kur'an okudu, rasa yıkıladı. Kollarını silah koydular gösterdim. Hüllas bir saat oldu mu, bir yarım saat oldu mu? Hala şurada. Hem paski düştüler. Top düştü. Ben öndüm sadece dadır o halat demeydim. Taksırın halat buna kabul oldu. Biz acip miyiz? Bundan yaşlıgımda işte üç ay turgen ben üç ay turgen eken ben falan ustazımdan falan falan ammeden pasının katlında yardım edin kop gireken işte kod gizip şette okuyken ben bu cayda ustazların ayağını basken ustazlar bunu yeşilini kolu bile üçlegen şette talebele bile bir geçitli hayat geçirgen ben 3 ay mı toray. Şu yayda üstadlarımı peşanları tekken. Bana şu zinelege üstadlarımı ayağı tekken. Haliyem uşa zineyken de zinelerini kolları bilen sürkep gözleri gibi sürüp daddı geldi. Bu makamlarını karayın dedi. Üstazı ilk kancı mı indi? Şu vakti sakalıken 90'dan aşken 90 vakitleri bulsa barın ki 10 yaş, 15 yaşları boyunca 70 yıl gibi umurdayın ki yenge boptırken halette ustazı makamı da. Bu zaten o tüketi ustazı aramaksın. Allah halese bana adonun tayfası edip azlarımız, başım bana az damlamız, cesur can damlamız geldiler. İnşallah eğer size ruhsat edilseyle damlam, siz sohbeti verersiniz damlam. Kaysi birini daha azim tavsiye bu mesela ahırda işte yakınlar çırayla kırıp daha ahırda bana taksın. Ama doğrusu kapı yapılırken en bak bana. Ben takıyla, taktıyla, abo. Tak. Adıl. O taka diyen, kan onu yapılır. Diye bir orada. Bana, bana, takayım. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bugünkü Ramazan-ı Şerif'nin mübarek keçeleri hatim Kur'an'larının bu sagasıda Allah Subhanahu ve Taala'nın mescitlerden birinde liderleşip siz kadırdallar bilen ushbu muborak kechalarini birgalikda o'tkazib turibmiz. Alloh taolo bu kechalarni barchamizga muborak qilsin. Qadrning qadridan, fazlidan barchamizga nasib qilsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning islomni bizlarga omonat o'laroq yetkazishlarida xizmat qilgan barcha sahobalardan Alloh taolo o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Islomning boshlanishligi juda qiyinchilik bilan, juda g'ariblik bilan boshlangan. Hozir domlamiz aytib berayotgan hodisalar aynan mana shu islomga xizmat qilgan odamlarning mashaqqati bilan ularning peshona terlari bilan balki fido qilingan qonlari bilan bizgacha yetib kelgan. Buni qadriga yetish bu hissiyotni his qilish uchun ularga bo'lgan imtihonni eshitib, tafakkur qilib, tadabbur qilib his qilishimiz kerak. Zaten Allah subhanahu wa ta'ala ibadetlerini biz musulmanlarga buyurar iken uşa ibadetlerinin maksadı da aynen şu narsalarını bizlerge ibrat alışligimizge imkan beradi. Roza tutgan adam zaten özü bay, badavlat, imkaniyeti bulsa da aç kaladı. Çankaydı. Açlik ve çankaklikini başkalarda hız kılıçlikini organadı. Tanesiden ot kazadı. İslam'ge bugün hizmetler bu domlamız aytib berayotgan katta-katta ustozlarning xizmatlari
Belki Peygamber aleyhissalatu vesselamın etrafında turgan sahabelerin hizmetleri bunlarını her daim eslab duruşumuz gerek. Çünkü baylik, bemalallik, insanın tepesindeki nimetinin köplüğü onun nimetke kılgen şükürünü zayi koyadı. Biz şükürden mahrum bu kalemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala anhu eytediler. Müslüman bugünümde yegene avukatım bu mesle dediler. Keyinçelik amir bugünler köp caylarda malı dünyanın imkaniyeti kengeyip gitken. Bir günü pahtadan bugün cüdeyem kımmet acayip bir kıyımını kıyıp eytken ekeller ki bah bah Ebu Hureyre pahtadan bugün kıyım kıyedigen vaxt geyhim itip geldin. Bir peytler esinde mi aç kalganingden köçelerde tıpırçılab yatardın degen ekeller özlerige. İmam Müslim rivayet kılgen hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anhu köçede men açlıktan tıpırçılab yatsam adamlar beni tutkanağa bar şekillik de oylardı degenler. Bunu tutkanağa tutup kaptı şekillik de oylaşardı. Beni tutkanağım yok idi, beni karnım açıdı degenler. Uşnaka hayatını keçirgen insanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakları da Ayşe anamız eytediler. Bizim hanedanımızda 3 gün arkama ketin buğday nanı yiyilmegen degenler. İslam'a kılıngan hizmetinin, İslam'a bugün Müslümanların fidakarlığı ularını açlık sebepli taşlap geçişe sebep bu megen. Allah'a bugün ibadetleri ularını nimetten mahrum buluşlukları sebep bu megen. Ular ne kadar kıyınçilik buluşge karamastan peygamberinin aldığı da fidakarana turup veriyor. Bana şu zihniyetini, ruhiyetini gelecek avlatke kaldırabilişge. Kaysi ümmet peygamberige, onun mirasxorlarige, dinige hizmet kılsa uşu ümmet aziz bugün. Kaçan şu ümmetinin içi de peygamberini izaslaş, onun ulemalarını u kaldırgen, mirasını kötergen ulemalarını izaslaş eğer terk kılınsa o ümmet harb. Allah aleyhi ve sellem'nin sahabelerden bir kançalarının üyü yok, cayı yok idi. Bir tane küylege bölerdi, bir tane, iki de küylek boy hesaplanardı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu 3 gün Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını körgeni kemeye koydular. Adamlar hayran buldu, Peygamberimiz hayran buldu. Nahat ki Ebu Bekir beni körgeni kemeye koydu. Kim bilseler bir tane küylekleri bırakken, bir tane iken, onu yuyup koygenleri için o kurumasakken. Yalangaç köçeye çıkış ilacı yok. Bir sahil köçeden kelgen muhtaç adam soragen de beredigen narsa yok ki yine bir var gene kerler. Şunun için şu kuyulegem yok köçeye çıkalmaya otur gelirler. Ashab-ı Suffe hakkı da görseniz Ashab-ı Suffe avukat kelse yiydi yemese yaşayı uğradı. Hiç narsasız. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sahabelerden Ebu Musa Eş'ari eytediler men koylar yiydigen berkini yegen peytlerimizi isleymen deydiler. Koy bilen şeyrigi de deydiler. Daraktan koyunu bergini terip yerdik deydiler. Sahabelerden Cüleybib radıyallahu anhu hakları da Peygamber aleyhissalatu vesselam Cüleybib'e karab sen menden sen men senden men deydiler. Cüleybib uzun Müslüman bugün de hala balagatki yetmegen biraz rengi kara bugün kurgan adam karanlığı kursa korkup getirdiğin derecede şuna kadar halkattaki insan bu geldiler. Ne pulu var, ne yani obrusu, şahane hiç nesnesi yok. İlla imanı var, Resulullah'a bugün dostluk sadakati var. Ha dostlar, Resulullah'a bugün dostluk sadakatiniz yetedi aslında. Siz bilen bizni terk edigenlerse şu. Radıyallahu anhu kiçkine bu gellerige ayollarının hanadanıge kırıp çıkıp yürerdiler. Ayollar o kişini kaytarmasadı. Keyin hicab ayatı nazil buldu. Cüleybi balagatki yetti. Endi onu hanadallarga kirgizmeyi koyuştu. Şunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Cüleybi'ye ettiler ki hey Cüleybi, üylenmiysen mi dediler. Ya Allah'ın Resulü kanday üylenemen. Ne pulum var? Ne bir husnum var? Kim kızını berardı menge? Şunaka idiler, şunaka hunuk idiler. Allah Teala yaratkenler sana hunuk demeyimiz de şunaka insan idiler. Mescitte turseler Peygamber aleyhissalatu vesselam arkalarından gelip kucağına alarkenler.
quchoqlab aytar ekanlarki, qul bor, qul sotaman derkanlar. Mana qulim bor, meni sotaman deb hazillashar ekanlar. Shunda Julaybib aytar ekanki, yo Allohning rasuli, meni sotaman desiz, kasodga uchraysiz. Meni kim bo'lardi? Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom, ey Julaybib, seni uchun men sovchi bo'laman dedilar. Ansorlarda bir oila bor edi. Oila sharafli, obro'li, qizi juda ham go'zal, butun Madinada hammaning tiliga tushgan sovchi qo'ymagan xonadon yo'q edi. Ajoyib go'zal qiz edi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom borib o'sha xonadonni taqillatdilar. Aytdilarki, u dadasi chiqdi uni. Kimda mikrofon? Dadasi chiqdi-da, labbay ya Rasululloh dedi. Payg'ambar alayhissalom, qizingni menga berasanmi dedilar. Ya Allohning rasuli, sizdek insonga qaynata bo'lish biz uchun sharaf. Ko'zimiz boshimiz ustiga, siz uchun qizimizni fido qilamiz, beramiz, albatta beramiz dedi. Shunda payg'ambar alayhissalom, yo'q, o'zim uchun so'ramayapman. O'zim uchun emas, Julaybib uchun so'rayapman dedilar. Otaning qovog'i tushdi. Chunki Julaybibni hamma bilardi. Hech narsasi yo'q yigit. Aytdiki, ya Allohning rasuli, bir og'iz onasidan maslahat so'ray. Kirib onasiga borib, ey falonchining onasi, seni qizingga payg'ambar alayhissalotu vassalom sovchi bo'lib keldilar. Deganda ona xursand bo'ldi. Ey payg'ambardek zot sovchi bo'ladi, boshimiz osmonga yetadi, qizimizni albatta beramiz ya Rasulullohga dedi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlariga so'ramayaptilar ekan. Nabiy demakanlar dedi. Shunda qasiga Julaybibga bermayman, o'zi bir dona qizim, butun Madinada eng zodagonlar manaman degan sharafli odamlar so'rab turibdi qizimni, bermayman deb turib oldi. Men qilib Rasululloh, ya bilmayman dedi xotin. Borib bir narsa deb qizim bermayman Julaybibga. Shunda ota bilan onani o'rtasidagi gapni qiz eshitib, keyin taqillatib aytdi, ota dedi, ona seni payg'ambar alayhissalotu vassalom Julaybibga so'rab kelibdilar dedi. Unda ey ota dedi, ey ona, axir biz musulmonmiz. Payg'ambardek zot meni talab qilgan bo'lsa, uni rad qilasizlarmi? An-nabiy aula bil mu'minina min anfusihim. Payg'ambar mu'minlar uchun eng mehribon, mu'minlarning o'zidan mehribon. Nabi alayhissalotu vassalomning mehribonliklari bizga bizdan ko'ra ustunroqdir. Oishamiz dadalari Abu Bakr bilan onalari Ummu Rumon payg'ambarimizga, "Yo Allohning rasuli, shuning haqqiga duo qiling, biz amin deb eshitib turaylik" degan. Payg'ambar alayhissalom, "Ey Alloh, Oishani o'zing umrini uzoq qil, oqibatini ma'mur qil." Ajoyib bir duoni qilgan. Qilganlarida Abu Bakr Siddiq juda xursand bo'lganlar. Onalarini ko'ziga yosh kelgan. Oisha onamiz juda ham xursand bo'lib ketganlar. Ya Allohning rasuli, juda xursandman. Nimaga xursand bo'lasan? Sizdek zot meni haqqimga duo qiladi, xursandman deganlar. Shunda payg'ambar alayhissalom aytganlarki, mana shu duoni 5 vaqt namozda butun ummatimni haqqiga qilaman. U zot bizga mehribonlar. Ummati Muhammadga bir yomonlik bo'lishini xohlamaydilar. Qiz mana shu gapni gapirdi. Meni zoyi qilmaydi, Allohning rasuli talab qilyapti, bering dedi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom qizni maqtadilar. Julaybibga chiqib aytdilar, Julaybib, suyunchi ber, qizni senga berdi. Julaybib oyog'i yerga tegmay Hazrat Usmonni oldilariga bordilar. Usmon radhiyallohu anhu uni to'yiga pul qilib berdilar. Nikohdan keyin yoki 3 kun o'tdi. Hijratning avvalgi yillari. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Madinaga hujum qilgan ba'zi dushmanlar bilan jangga chiqdilar. Jangga chiqqanlarida Julaybib u zot bilan birga jangga chiqdi.
Ceng tügegenden ki adamlardan soradılar. Falancı kanı dediler. Falancı şehit bitti. Pistancını kıdırınlar. Pistancı falan caydayken. Hamma kagerler cayda mı? Hamma cayda deyişti. Şimdi Cüley Bipçi dediler. Kıdırınlar. Kıdır işte bar işte askerler içi de yettide müşrikini ortasında yatken ediler. Yettide müşrikini katıl kılıp ızları şehit bu gendiler. Üç gün törküllük yok. Bismillah. İmam Müslim bir rivayetini getirdiler. Cüleybip'in aldığı gelip, ey Cüleybip, sen benden sen, ben senden lan dediler. Ve bu kişinin dafin kılıçtı, İmam Müslim'in rivayeti de, şehitke kılıçtı bu amele, gusül kılmadı, kefarlamadık, özünü kimi bilen dafin kıldık dediler. Ana şu insanlarını, İslam'a bugün fidakarlıkları, sizi bizni bugün şerefli İslam'ını kabul kılıçlığımızın hizmeti hesaplanadı. Biz o nimetle eslemesek, bu dinge hizmet kılgan ustazlarını eslemesek, onların hizmetlerini hız kılmesek, kılıyetken ibadetimizin nimetine şükür kılmesek. Allah'ın nimetine hakkını ver. Bana şu dinge hizmet kılgan hizmetleri, bu ulamalarımızın hizmetleri, bu dünyadan ötüp gitken kança kança ulamalarımızın kılgan hizmetlerini tengmetin yaşayan adamlar biledi. Bunu isletiş bizim vazifemiz, karzımız, burçumuz. Sahabelerin kıyan hizmetler duruş her bir vazifemiz. Çünkü kırıtken nimetinin kadri her içi de yok. Yiğit kazgen vahdaniyet boshqa ne'mat yo'q. Agar musibat boshingizga kelgan bo'lsa-da, qalbingiz jannatning layoqatli insonisiz. Bundan ortig'i yo'q. Bu ne'matni qadriga yetishimiz kerak. Ayniqsa ibodat kechalarida, Ramazonning qadrli kechalarida, xatm Qur'onlarning ortida bunday jamoat bo'lib turishlik. Bu mavqifga Allohning bizni loyiq qilishligi, Alloh bizni nimamizdir yaxshi ko'rishligidan. Ulamolar aytadi, bomdod namozini o'qigan bo'lsangiz, keyin yana peshinga yetib kelgan bo'lsangiz, Alloh sizni yaxshi ko'rdiki peshinga nasib qilyapti degan. Ramazoni sharifga yetib kelyapmizmi? Alloh bu ne'matni bizga nasib qilyaptimi? Shukrini ado qilishimiz kerak. Ulamolarimizni haqqo qilishimiz kerak. Mavjudlarini xizmatida bo'lishimiz kerak. Ularning yonlarida turishimiz kerak. Dinimizga xizmat qilib kelgan ustozlarning bizga qo'ygan omonatini kelajakda yetkazishlikda yelkadosh bo'lishimiz kerak. Alloh taolo barchalarimizni tutayotgan ro'zalarimizni qabul qilsin. Sahobalardan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Bu ummatga xizmat qilgan ulamolarni Alloh subhanahu va taolo o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Bugundagi ulamolarimizga va kelajakda chiqadigan ulamolarga xizmat qilishlikni bizga zurriyotlarimizga qiyomatga qadar o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Şimdi samimi kalpten güzel sohbetleri için teşekkür, tazim. Allah da Rabbim böyle de meşakkatli, zahmetli hızlarından Allah'ın kuvvet versin, Allah'ın müsvet versin. Allah da öz panahı da saklasın. Amin. Bugün aziz bir halet oldu. Peşin namazını okup, çıkıp gidiyorsam, 6 ya 7 de var. Tahminen 25 ile 30'u arasında. Buradasını tanımayım ben. Domla bir iltimasımız bağladı. Halbuki YouTube diken de bugün Yasurcan Domla kazımız kirediler.
Abdülhamid Hadamdan keladilar, Abdulla Muxtor Ali keladi va Alijon Qori keladi, bular yana ekan. Domla shunaqa ekan. Bugun shunda kelishar ekan. İki odamga biz yuzdan olmayapmiz. Botin olmayapmiz. Borib yuzimni shut. Shuni siz vosita bo'lsangiz u shu bugun kelsa yetkazib qo'ysangiz deyishdi. Men xo'p dedim. Nima gap deb so'rasam. Birinchisi Abrojon Muxtor Aliga orqalardan ko'p gaplarni gapiruvdik. Boshqa holatlar bo'ldi. Endi o'ylab Alloh tavfiq berib o'ylab ko'rsak biz noto'g'ri gap gapirib to'xtamat qilgan ekanmiz. O'zlariga yuzdan olmayapmiz. Sizdan iltimos domla. Shuni yetkazasizlar, Abrojon. Holatni men yetkazib qo'ydim. İkincisi Abdülhakim Qardamlan haklardaki gap bir neçe kadırlarlar gelişip düşünce falan falan caydanmıyoruz. Zaruret ilacı yok. Ateylep kerudik bunu. Ve lakin düşünce vahvat faptır adamla. Aslında halat juda niyat bilan keldi. Men endi ularni bilmayman. Surxondaryo tarafdanmiz. Abdulhakim Qardondan shu bugun kelar ekanlar deb eshitdik. Bir yaxshilik qilganlar bundan bir necha yil avval. Shu yaxshiliklarni qaytaramiz deb ko'p harakat qildik. Bir ozgina bizga bir qarz holatda bir narsalar ham berganlar. Lekin shu narsani holati bilan hiç holatimiz bo'lmadi. Shu bugun keluvdik. Domla shu gapni bizga omonat bo'ldi. Ataylab keldi, yetkazib qo'yasizlar. Mana Qardamlarga ham yetkazib qo'ydim. Alloh taolo ularni boshimizda ko'p yillar duo-go'y aylab dini diyonatga, el yurt, millat, vatanga qilib turgan xizmatlarda Alloh doimo qoyim aylasin. Amin. Oxirgi tasbihimiz qoldi. Harika edilen mi?